önceden bizlerde imkaniyatımız yetmeydi. Bizim bu bir eğitim. Onlar üyelerde. 8 milyar. Mal hazır deyildi. Shu kunlarda xizmat vazifamizdan kelib chiqib, bir murojaat bo'yicha Samarqand viloyati Nurobod tumaniga borishga to'g'ri keldi. Samarqand qarshi yo'lidan 4P52 yo'li orqali tuman markaziga borish uchun atigi 27 km qolganligini yo'l yoqasiga o'rnatilgan belgidan bilib olish mumkin. Ha, demak, ko'zlagan manzilimizga oz qoldi. 15-20 daqiqada tuman markazida bo'lamiz. Ammo Chuchvarani xom sanaganligim yo'l uzra tuman markazi tomon ketarkanman bilina boshladi. Yo'lning juda ham xarob ahvolda ekanligi sababli 27 km masofani naqd 50 daqiqada bosib o'tdik. Bu yo'lda ketarkanmiz, nima uchun tuman hokimligiga borayotganimiz bir muddat yoddan ham ko'tarildi. Albatta, boraverishda yo'l chetlariga shag'al to'kilganiga ko'zimiz ham tushdi. Biz suhbatlashgan mahalliy aholi vakillaridan birining so'zlariga ko'ra, har yili bahor mavsumida xuddi shu tarzda, ya'ni shag'al yotqizilib, chuqurlar to'ldiriladi va shu bilan ta'mirlash amalga oshiriladi. 1-2 marta yomg'ir yaxshilab yoqqanidan so'ng shag'aldan asar ham qolmaydi. Nurobod tuman hokimligida hokimning birinchi o'rinbosari Shuhrat Abdurazzoqov bilan uchrashdik. Unga qilgan ilk murojaatimiz ham aynan shu yo'l masalasi bo'ldi. Birinchidan bizlar imkoniyatimiz yetmaydi. Mahalliy byudjetdan juda katta mablag' talab qilinadi. Hurmatli prezidentimiz selektor o'tkazgan paytda o'sha selektorda viloyat hokimimiz shu yo'lda o'zini aytgandi. Samarqand viloyati Nurobod tumanining yo'llari ancha charchagani, o'zi yo'l deb aytishga ham uyaladi degan gaplarni aytib o'tdi. Bosh vazirning birinchi o'rinbosari Osmonbek Jumanazovich o'zi Samarqand viloyatida yig'ilish o'tkazgan paytda yig'ilish bayoniga ham kiritildi bu narsa. Hozirgi kunda mana qisman ishlarni boshladi. Qum to'kish nimalarini boshlagan, texnikalar ishlayapti. 27 kilometrlik masofaga hozircha davlat byudjetidan 8 milliard so'm mablag' ajratilishi ko'zda tutilgan. Joriy ta'mirda shu yo'lni shu yemirilgan qismini ta'mirlash. 8 milliard mablag' ajratyapti. Shu pul nima bo'lgandan keyin, shuncha ish bajargandan keyin yana qo'shimcha ajratilishi. Sayyor guruhimiz mahalliy yo'l masalasida Jomboy tumani, Qoramo'yin mahalla fuqarolar yig'ini hamda Qo'rg'on Solomon mahalla fuqarolar yig'ini Qarg'ali qishlog'idan tushgan murojaat bo'yicha shu tumanga ham bordi. Ma'lum bo'lishicha, Qarg'ali qishlog'iga olib boruvchi yo'lning bir qismiga davlat dasturi asosida asfalt qoplama yotqizilgan. Ammo negadir bevosita qishloqqa kiruvchi qismi tosh yotqizilganicha qolib ketgan. Qoramo'yin mahalla fuqarolar yig'inining 5 bola qishlog'idan Boyto'p va Saboloq qishloqlariga olib boruvchi yo'lning ham dastlabki bir necha kilometridagi uydim chuqur joylari ta'mirdan chiqarilganiga qaramay, qolgan qismi achinarli holatda ekaniga guvoh bo'ldik. Biz mazkur muammolar bo'yicha Jomboy tuman hokimligiga murojaat qilganimizda, ushbu yo'l ham 2018-yilgi ta'mirlash dasturiga kiritilganini aytishdi. Biroq taqdim qilingan hujjatni o'rganganimizda u nuqsonlar qaydnomasidan boshqa narsa emasligi oydinlashdi. Shunga qaramay Jomboy tuman hokimiyati ushbu yo'lni ham tez orada ta'mirdan chiqarishga va'da berdi. Kun.uz tahririyati Nurobod va Jomboy tumani hokimliklari o'zlarining bergan va'dalariga muvofiq mahalliy yo'llar ta'mirini qay darajada amalga oshirgani mavzusiga yana qaytadi.